Mehmon. Sochli. Ye, yaxshi-ku. Mehmon, choydan ol. Qiz dedimi? Dada, uyimizda mandan boshqa qiz yo'q. Ye, entakda. Opang bor-ku. Dada, buningiz qiz bola emas, u o'g'il bola. Buningiz o'g'il bola. O'g'il bola ham emas, erkak buningiz erkak. Nima? O, menga qara. Man haqimda ko'pchilik yo'q. Narsa desang, bo'yningni gemoroy chiqarib yuboraman, tushundingmi? Ey, qizimni qo'lidan-chi, hamma ish keladi. To'ppa to'g'ri, hamma ish keladi qo'ldan. Urishish, buzish, so'kish. Ha? Nimaga bunaqa qilyapsan? Hali chakishing aytmadimi? E'tibor bermasangda, bolada biram ozoda uyda kirib turmaydi. Сразу yeb qo'yadi. Ha. Yo, bismillah. Qo'y. Mana sizlarga bir oylik kir. Yuvilmagan bir oylik. Assalomu alaykum. Mehmon, qizimdan oling. Qani. Ha, qizim sizlarga yoqdi. 2 yosh baxtli bo'lsin. Ilohim amin. Allohu akbar. Ozgina palakatroq ekan, o'zimiz tarbiya olamiz. Amin. Mana mehmon, yaxshi boring. Yaxshi, qabul. E, opa, bolang yig'layapti. E?